Скидка ga tushirilgan 199 ming so'mlik tuflilarni обзор ini qilib bering, ya'ni каблук lilarni обзор ini qilib bering degan klientlarimiz uchun hozirgi обзор larimizda bo'ladi. Шлёпка li, босоножка li o'qish va ish uchun variantlarimiz bor, ko'cha-ko'y uchun variantlarimiz bor, sarpa, sovg'a, to'y uchun variantlarimiz bor, qizlar. Hammasi Xitoyniki, коробка li, подарочный paketlari bilan judayam, judayam chiroyli modellarni biz sizlar uchun, ishoninglar, qizlar, ancha qimmatga sotsak ham ketadigan oyoq kiyimlar, lekin biza klientlarimiz uchun скидка qilib qo'yganmiz 199 ming so'm qilib. Chanel коробка lari bor bilan katta katta, rosa chiroyli. Коробка si ham bemalol sovg'alar uchun ham zo'rda. Qaranglar, qanaqa chiroyli modellar. Har taraflama ideal. Mana bu nima deyapti, qizlar? Hammasi sizlar uchun скидка narxida. 199 ming so'mda. Labubjinlar.